keling endi opi bilan yaqindan tanishishni işte, yani, boshlaymiz endi realni dasturlar yordamida bu yerda demak de. car faylini hosil qilib qo'ydim alohida va mana shu car faylni ichida demak o'zimizni car sinfimizni yaratamiz ya'ni bu klass kalit so'z bilan foydalaniladi bu yerda klass so'zidan so'ng biz obyektni ya'ni klassni nomini yozishimiz kerak bo'ladi odatda klass so'zlari bosh harflar bilan boshlanadi klass nomlari xuddi shunday e, kelishib olingan ya'ni aslida ixtiyoriy klass nomini yozishingiz mumkin lekin aksariyat hollarda barcha professional dasturchilar mana shunday nomlashdan foydalanadi ya'ni oddiy obyektdan ajralib turish uchun klass nomlarini demak bosh harf bilan boshlashadi va shundan keyin ikki nuqtadan keyin va bu yerda o'sha klassga tegishli bo'lgan propertilari ya'ni metodlari kiritilishi kerak misol uchun biz reperi yozamiz model spark bo'lsin va color yozamiz color rangi ya'ni e, rang yani. keling black bo'lsin black kichikayqora qora demak spark ana endi biz obyekt hosil qilamiz mana bu yaratganimiz bu sinf hisoblanadi ya'ni klassni ham o'z uz o'zidan tarjimasi sinf ya'ni avtomobillar sinfini yaratdik va biz bunga obyekt yaratadigan bo'lsak bo'lsakmio uchun spark obyektini yaratadigan bo'lsak demak bu yerda de kar deb mana bunday qovusdan foydalanamiz qovusda yozadigan bo'lsak demak biz kar sinfiga tegishli spark obyektini hosil qildik ya'ni spark obyektini kar sinfidan olyapmiz va keying buni print qilib ko'ramiz bu yerga qdasturni ishga tushiramiz mana mana bu yerda ko'rib turganingizdek spark bu obyekt mana bu yerga yozib qo'yibdi demak car sinfiga tegishli bo'lgan bu obyekt hisoblanadi va uni variable'lar mana bunday ana endi biz mana bu yerda class varibl ochadigan so bo'lsak bu yerda car klassi mavjud ya'ni mana klass bu car ya'ni klass ekan car bu klass spark esa obyekt hisoblanadi mana shu yerga e, e'tibor bering ya'ni car avtomobillar umumiy sinfi ya'ni car klassi spark esa biz undan mana shu de klassdan demak bitta obyektni hosil qilib oldik demak klasslar obyekt yaratish uchun kerakli bo'ladigan o'sha şey, shablon deb qarashimiz ham mumkin ekan ya'ni obyektlarni yaratish uchun e, demak uni boshlang'ich ko'rinishi bu klass hisoblanadi ana endi biz bu bir yerda biroz xatolik ro'y bermoqda ya'ni biz modeli spark va color black biz har qanday demak misol uchun nexia deylik nexiya sinfini ham oladigan bo'lsak ya'ni nexsia ya, obyektini yaratadigan bo'lsak unda bu ham demak mana bu ham car e, obyekt hisoblanadi karga tegishli obyekt hisoblanadi faqatgina mana bu yerda color buni ham black va e, modeli spark bo'lib qoldi buni demak hal qilishimiz uchun demak bu yerda bu o'zgaruvchilarni aniqlashimiz uchun init funksiyasii yozishimiz kerak bo'ladi def mana bunday ko'rinishda yoziladi işte int funksiyasi ya'ni biz aynan mana shunday nomdan foydalanishimiz kerak pastdan ikkita chiziqcha init va keyin yana ikkita chiziqcha pastki chiziqcha xuddi mana shu nomni beradigan bo'lsak bu klass sinflariga xos bo'lgan funksiya hisoblanadi bu yerda self ishlatamiz va bu yerda kerakli bo'lgan demak nomlardan foydalanishimiz mumkin demak model va color color ikki nuqtadan so'ng mana bu yerda yani, biz model va colorni kiritishimiz kerak bo'ladi demak self metodidan foydalanamiz e'tibor bering self bu yerda mana bu car klassini o'zi bu yerda chaqirish uchun ishlatiladi ya'ni klassni ichidagi funksiyada klassni o'zidan foydalanmoqchi bo'lsak biz demak self kalit so'zidan foydalanamiz keling mana shu yerda print qilib ko'rishimiz ham mumkin selfni selfni print qilib ko'radigan bo'lsak bu yerda mana demak ikkita biz model va color argumentlarni berishimiz talab qilmoqda demak keling bizu bu yerda yozib qo'yamiz spark model nomi rangi esa demak rangi black birdan ikkinchisiga ham yozib ketamiz demak model nexia rangi esa demak white oq bo'lsin dasturni qaytadan ishga tushiramiz va mana bu yerda demak ikkita obyektimiz aniqlanganda init funksiyas ishga tushmoqda va mana ko'rib turganingizdek bu yerda car obyekti ekanligi ko'rsatib turilmoqda mana bu self va biz mana shu selfdan foydalanib demak model va colorimizni biriktirib qo'yamiz obyektga self model teng model self color teng demak colorga Va endi dasturni qaytadan ishga tushirib yuboramiz ana endi o'zgaruvchilarga e'tibor bering bu yerda mana car klassimizni hech qanday variablelar yo'q faqat o'zini funksiyalari va hech qanday variablega ega emas nexia klassimiz esa mana color white model nexia mana shunaqa propertylarga ega sparkimiz ham mana black color black model spark nomli propertylarga ega ikkita klassimiz ham ikkita obyektimiz ham demak bir xil ko'rinishga ega chunki biz bularni aynan bitta sinfdan qabul qilib oldik keling bunga bitta o'zimizni maxsus funksiyamizni qo'shamiz biz demak mana bu init bu demak klasslarni umumiy funksiyasi hisoblanadi biz esa o'zimizni funksiyamizni yozib olamiz ya'ni mashina haqida ma'lumot beradigan funksiya bo'la qolsin bu info deb yozib qo'yaman info bu byerni bo'sh qoldiramiz va print qilamiz printni modeli va nomini chiqaruvchi funksiya bo'lsin demak bu yerda mana bu yerga self qo'yishimiz kerak va self self model qo'shilgan demak bitta bo'sh joy qoldiramiz va yana qo'shilgan self <laughs> demak mana matnimizni yozib oldik endi dasturni qaytadan ishga tushiramiz keling ishga tushirishdan oldin birdaniga demak bu funksiyani ishga tushirib aynan print qilmaymiz biz balki dasturda misol uchun shu spark obyektimizga info funksiyasini ishga tushirib yuboramiz va mana spark rangi qora qiymatimiz ekranga chiqarildi a e, bu yerga bitta demak de qo'yib yani ham ishga tushiraylik mana nexia obyektimizda ikkita propertisi va bir funksiyaga ega mana mana bu funksiya car info klassidan olingan funksiya deb ko'rsatmoqda ya'ni mana bu yerda karimizda ham demak o'zini info funksiyasi mavjud sparkda ham xuddi shu funksiya demak mana mavjud ekan demak e'tibor bering ikkita obyektimizda biz demak undan foydalansak foydalanmasak ham mana shu ota klassiga ya'ni biz obyektlarni yaratgan klassimizni o'zini xususiyatlari obyektlarida saqlanib qolmoqda biz mana spark infoni ekranga chiqardik keling xuddi shunday nexia infoni ham ekranga chiqarib ko'ramiz man demak nexia white rangi white oq bo'lganli uchun